Samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan avtomobil yo'llarida yuk transport vositasi haydovchilari bilan targ'ibot tadbirlari olib borilib, harakat davomida yuk transport vositalari haydovchilari yuk ortib ustki qismini maxsus mato bilan yopmasdan shahar ko'chalarini ifloslantirib, harakatlangan haydovchilarga nisbatan ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirilib, reyd tadbirlari olib borildi.